Assalomu alaykum. Konstitutsiyaviy islohotlar targ'ibotiga bag'ishlangan turkum ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Siz O'zbekiston telekanalini tomosha qilyapsiz. Xalqimizning takliflari inobatga olingan holda bugungi kunda 65% ga yangilanayotgan konstitutsiyamizga juda ko'p o'zgartish va qo'shimchalar kiritilyapti. Bu yangilanayotgan konstitutsiyada inson huquqi birinchi o'ringa chiqib, davlat, inson, jamiyat, davlat tamoyili ilgari surilyapti. Farzandlar tarbiyasi, ta'limi, sog'ligi, ularni voyaga yetkunga qadar ota-onasi bu majburiyatni zimmasiga olishi kerak. Lekin afsuski, jamiyatimizda o'z vazifasini, o'z majburiyati va burchini, farzandi oldidagi mas'uliyatini bajarishni istamay, hamma yumushlarini davlatning, o'qituvchining va boshqalarning zimmasiga yuklashni o'ziga ep ko'rgan ota-onalar ham borki, endigi kunda yangilanayotgan konstitutsiyamizning 78-moddasida bu narsaga chek qo'yiladi. Ya'ni farzand sizniki, demak, uning nafaqat ta'limi, balki tarbiyasi ham sizning zimmangizda degan tamoyil ilgari surilyapti. Bugun biz ko'rsatuvimizga soha ekspertlarini taklif etganmiz va aynan mana shu moddaga kiritilayotgan yangi normalar nimalar va nima uchun aynan mana shu normalar kiritilayotganligi haqida bafurja gaplashamiz. Barchangiz xush kelibsiz. Malika Akbarovna, men yuqorida aytdimki, davlatimiz aynan mana shu yangilanayotgan konstitutsiyada nihoyatda katta majburiyatni zimmasiga olyapti-da. Endi mana bu bola tarbiyasida, masalan, bolani o'zini ota-onasi bor, dunyoga keltirib qo'yishgan. Bola oilada yashaydi, lekin shunda ham davlat asosiy g'amxo'rlikni o'z zimmasiga olyapti. Bunga sabab nima? Haqiqatda Nilfarxon hozir mana yurtimizda bo'layotgan bu siyosiy jarayonni biror bir fuqaro befarq bo'lmasdan kuzatib boryapti, nafaqat kuzatib boryapti, balki ishtirok etyapti ham. Va hozir siz aytgandek, inson qadri, inson huquqlari, inson omili eng yuqori bo'lgan davlatda biz yashayapmiz. Va buni biz hozir har kuni uchrashuvlarda yuribmiz va buni xalqimizni o'zi ham e'tirof etyapti. Va demak, inson huquqi birinchi o'rinda bo'lgan demokratik ijtimoiy davlatda bolalarning huquqiga ham alohida e'tibor qaratiladi. Va bugungi kunda mana konstitutsiyaviy loyiha juda ham keng muhokama qilinyapti. Biz tashkilotlarga, o'sha maktablarga, tibbiyot joylarga ham boryapmiz va u yerda aynan 78-moddaga ham e'tibor juda kuchli. Va men o'tgan safar ham aytgandim, bu gal ham yetish xohlayman. Bizni bugungi kundagi muhokama qilayotgan loyihamizda o'sha tug'ilmagan chaqaloqdan tortib keksa nuroniy otaxon-onaxonlarimizgacha biror bir fuqaro va biror bir yo'nalish qolib ketmaganki, demak, boyga aytganingizdek, bu o'zi xalq taklifi asosida yaratilgan qonun juda ham mukammal darajada ishlab chiqildi deb o'ylayman va bugun ham biz o'sha ertalab uchrashuvga borganimizda aynan shu mavzuni ko'tarishdi va shunday fikr bo'ldiki, biz ma'lum muddat aynan maktab bolaga ham tarbiyani ham ilmni berish kerak degan fikrga suyanib qoldik va buni natijasida ota-ona o'zini mas'uliyatini va farzand oldiga majburiyatlarini qanaqadir bir miqdorga unutib qo'ygandek bo'ldi va o'zi uchun yengillashtirdi. O'zi uchun yengillashtirdi va hamma mas'uliyatni maktabga, avval bog'chaga, keyin maktabga, avval bog'chaga, keyin maktabga. Lekin vaholanki, biz mana juda 3000 yillik tarixga ega davlatimiz, o'zimizning milliy qadriyatlarimiz, kattaga hurmat, kichikka izzat, ayniqsa farzand tarbiyasida biz o'zimiz mana ota-bobolarimiz bergan tarbiyani haligacha eslaymiz va ustozligiga bo'lgan hurmatni ham. Mana men o'zim agar maktabda o'qigan etsam, bugun ham shu fikr etdim. Biz o'sha koridorda yo'lakchada yurganda ustoz o'tib qoladigan bo'lsa, biz darrov chetga chiqqanmiz. Ustozni ko'ziga ham qaramaganmiz. Endi ota-onalar maylisiga keladigan ota-onalarimiz, u yaxshi o'qiydimi, yomon o'qiydimi, farzandiga e'tiroz bo'lsa, hech qachon uyga borib farzandiga aytmagan. Aksincha, farzandiga tanbeh bergan, sen o'zingni to'g'rilagin va birorta o'sha ota-ona kelib maktabga o'qituvchilarga e'tiroz bildirmagan. Hozir mana juda noxush holatlarni ham biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz va shunday savol berishdi bugun. Bolalarning huquqlari bizni yurtimizda mustahkamlaganmi? Men aytdim, juda ham mustahkamlangan. Biz birinchi navbatda aynan 1992-yil 9-dekabrda bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyani ratifikatsiya qilganmiz. Birinchilardan bo'lib. Va bundan tashqari mana O'zbekiston Respublikasining amaldagi konstitutsiyasi, oila kodeksi, bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni, vasiylik va homiylik to'g'risidagi O'zbekiston
Respublikası kanunu, yaşlarga ait devlet siyaset doğrusudagi kanunu biz kabul qildik. Alohida 2016 yılda. Ta'lim doğrusudagi kanun. Ve aynan bola huquqlari bo'yicha qilingan islohotlarni yana biri bu bizning yurtimizda bolalar ombudsmani tashkil etilishi. Demak, bolalar huquqlari bo'yicha alohida mas'ul vakil faoliyatini boshladi va bugungi kunda biz o vakilni qilayotgan ishlarini ham kuzatib boryapmiz. Agar ozgina statistikaga to'xtaydigan bo'lsam, mana bugungi kunda 36 milliondan oshdi bizning fuqarolarimiz. Chaqaloqdan 3 yoshgacha bo'lgan kichkina bolachalarimiz salkam 3 millionni tashkil etadi. 14 yoshgacha bo'lgan bolalarimiz 11 millionni oshiqroq va 30 yoshgacha bo'lganlarimiz 22 millionni oshiq. Bejizga biz O'zbekistonni yoshlar mamlakati deb atamayapmiz va aynan konstitutsiyaga takliflarni 67%dan oshig'i ham yoshlar tomonidan kelib chiqdi. Va eng ajablanarlisi yoshlarning o'zi ham ustozlarning maqomini oshirish, ularni shanini himoya qilish va shu bilan birgalikda ba'zi yoshlarimizdan shunday takliflar bo'lgan. Buni men endi o'zim konstitutsiyaviy islohotlar bo'yicha komissiya a'zosi sifatida bemalol ayta olaman. Bizning qo'mitaga ham bizda amaldagi konstitutsiyada onalik va bolalik davlat muhofazasida degan modda bor. Aynan biz hozir muhokama qilayotgan avvalgi 65-chi va hozirgi 78-chi moddada. Endi shunday takliflar bo'ldi. Aynan yigitlarimizdan, otalardan ham nima sababdan otalik konstitutsiyada ko'rsatilmagan? Va biz bunu juda ko'p muhokama qildik, diskussiyalarga sabab bo'ldi komissiyaning yig'ilishi va ko'pchilik bir ovozdan ma'qulladik. Onalik, otalik va bolalik davlat muhofazasida bo'lish kerak degan. Va bu modda aynan 78-chi moddagi alohida band bo'lib kiritilyapti va bu yerda endi davlatning burch majburiyatlar bilan birgalikda ota-onaning majburiyatlari ham ko'rsatilyapti. Bo'yicha siz yuqorida aytganingizdek, oilada tarbiya berish, bolani voyaga yetkazish, uni ta'lim olishiga sharoitlar yaratib berish bu albatta ota-onaning majburiyati. Va nima sababdan bu boshqomimizda aks etyapti? Demak, biz hozir shu darajaga yetib keldik. Globalizatsiya jarayonidan o'tyapmiz. Globalizatsiya jarayonining juda ko'p plus tomonlari bor, lekin shu bizda men endi buni kichkinagina minus deb aytaman, ota-onalar majburiyatini oz bo'lsa ham susaytirib qo'yishdi. Ayniqsa mana migratsiyaga ketayotgan ota-onalar. Biz bu bo'yicha ham juda ko'p nazorat tahlil faoliyatini olib borganmiz. Farzandini qarindosh urug'iga, amakisiga, tog'asiga berishmaydi, bolalar uyga topshirib ketishadi. Va o'zim oyolar bilan suhbatlashdim. Nima sababdan yaqinlaringizga qoldirmaysizdan? U yerda vaqtida ovqat berishadi, tarbiyachilar juda yaxshi qarashadi va shu sababli biz buni ham qarang, davlatni bo'yniga qo'yib, davlat majbur degan bu yerda davlat fikr bilan bolalarni qarindoshlarga emas, bolalar uyiga tashlab ketayotgan holatlarga o'zim ham guvoh bo'lganman. Mana hozir siz aytdingizki, amaldagi konstitutsiyamizning 65-chi moddasi yangilanayotgan konstitutsiyaga 78-chi modda bo'lib, yangi norma bo'lib kiryapti. Endi hozir bir savol tug'iladi-da, bizda masalan bola huquqlarini himoya qiladigan juda ham ko'p qonunlarimiz bor. Qolaversa mana konvensiyaga a'zomiz. Qolaversa qonun osti hujjatlarimiz bor. Bolani bugun majburiy mehnatdan ozod qilish bo'yicha juda katta ishlar qilindi mana ayniqsa keyingi yillarda. Lekin shunga qaramay, yana bu normalarning hammasi konstitutsiya bilan mustahkamlanyapti. Endi hozir ba'zi bir ota-onalarimizga aytib ham o'tishimiz kerakdir, ehtimolki shu paytgacha siz shuncha qonun va qonun osti hujjatlari bilan ehtimol tanish bo'lmagandirsiz, ehtimol bilib turib xatoga yo'l qo'ygandirsiz, endi siz majbursiz konstitutsiyani o'qishga, konstitutsiyaviy bolani konstitutsiyaviy huquqini ta'minlashga, o'zingizning konstitutsiyaviy majburiyatingizni bajarishga, to'g'rimi? Endi qaysidir ma'noda ayta olamizmi? Modomiki konstitutsiya bilan mustahkamlanayotgan ekan, endi bu ota-onalarning zimmasiga qanday majburiyat yuklaydi? Majburiyat ko'payadimi yoki endi majburiyatni qo'ygandan keyin uni talabini ham qilish kerak-da, to'g'rimi? To'g'ri aytdingiz, Nilforxon. Men birinchi aytmoqchi bo'lganim, davlatimiz rahbari biz bu loyiha ustida ishlayotganimizda birinchi uchrashuvlarda aytganlarki, konstitutsiyaviy qonun loyihasi oddiy, sodda, oddiy aholi ham tushunadigan tilda yozilsin deganlar. Va buni yozgan kuchli mutaxassislarimiz amal qilishdi deb o'ylayman va konstitutsiya to'g'ridan to'g'ri ishlaydigan bosh qonun bo'lsin dedi. Va hozir siz aytib o'tdingiz, haqiqatda ham bizda juda ko'p qonunlar, farmonlar, qonun osti hujjatlar bor. Uni endi mutaxassislar bilishi mumkin, lekin oddiy aholi bilmasligi mumkin. Konstitutsiyamiz mana kichkinagina kitobcha. Va biz aynan konstitutsiya
komissiya a'zolari 190 dan ortiq davlatlarni konstitutsiyasini o'rgandik. Bu jarayonda va bizning konstitutsiyamiz haqiqatda ham o'sha qonunlarga mos ravishda mukammal, qisqa, aniq lo'nda qilib yaratilgan va endi biz o'sha referendumdan keyin men hozirgi kundagi xalqni fikrini ko'rib nasib qilsa ko'pchilik ovoz bilan biz buni qabul qilamiz va qabul qilgandan keyin juda ko'p qonun osti hujjatlariga o'zgartirishlar ham kiritiladi. Ba'zi bir qonun osti hujjatlariga va undan keyin biz tashviqot targ'ibot ishlarini yana ham kuchaytirishimiz kerak deyman. Chunki chekka-chekka hududlarda, hattoki nafaqat chekka hudud, megapolislarda ham biz shunday holatlarni ko'ramiz. Ota-onalarga endi davlatni burch majburiyatdan tashqari sizlar o'zingizlarni bo'yniladigi vazifalarni bajarishingiz kerak va bu konstitutsiyada fundamental norma sifatida o'zini aksini topayapti. Endi fuqarolar boyligidagi ko'p hujjatlar bilan qonun osti hujjatlar bilan tanish bo'lmasa ham, lekin konstitutsiyani o'zi uchun ham bilish kerak. Va biz bu konstitutsiyani 5 yil, 10 yilga emas, uzoq muddatni, uzoq strategiyani ko'zlab qabul qilyapmiz, ishlab chiqildi va o'ylayman, o'sha referendumdan keyin ham biz tashviqot targ'ibot ishlarini kuchaytirib, ota-onalar bilan ko'proq yig'ilishlar o'tkazib, konstitutsiyada nima sababdan bu norma kiritilyapti? Vaholanki u shundoq ham ota-onaning vazifasi. Bu ishlarni ko'proq borsak, men o'ylayman, biz oldimizga qo'ygan maqsadlarga erishamiz. Keyin yana bir masala bor, bu ham bo'lsa o'sha onalar va bolalar salomatligi, Sevara opa. Masalan, bolaning huquqi deganda biz uni faqat o'sha o'z vaqtida ovqatlanishi yoki usti but bo'lishini tushunmasligimiz kerak. Afsus, shunday oilalar borki, bolasi bemor bo'lganda hatto shifokorga vaqtida ko'rsatilmaydi. Bu yerda ham bolaning huquqi buzilyapti. Bola bepul ta'lim olish huquqiga ega davlat tomonidan, lekin hattoki maktabga yubormayotgan, uni o'sha o'qish huquqiga daxl qilayotgan oilalar ham bordi. Endi mana bu konstitutsiyada normalarni agar 2-qism, 3-qism qilib bevosita tahlil qiladigan bo'lsak, aynan mana shu ham onalar va bolalar salomatligi, bolalarga nisbatan zo'ravonlik holatlarini oldini olish ham bir norma bo'lib kiryapti-da. Nima deb o'ylaysiz? Bu qancha vaqtdan keyin biz buni natijasini ko'ra boshlaymiz? Qancha vaqtdan keyin buni natijasini ko'ramiz deyish bir mukammal savol hisoblanadi. Chunki shu narsani unutmasligimiz kerak. Bizda misol uchun shart-sharoit yaratish deganda bugungi kunda biz bir necha yil davomida amalga oshirilayotgan ishlarni mana shunday sharoit yaratildi, mana bunday imkoniyat bor deb ayta olamiz. Lekin eng qiyin, eng mukammal degan bo'lgan mukammal darajaga yetadigan darajagacha erishish eng qiyini bu insonni o'zini dunyo qarashini o'zgartirish va o'zini ustida o'zi ishlab shunga turg'unlikka erishish bu eng qiyin kechadigan jarayon deb hisoblayman. Lekin shunga qaramasdan biz bitta narsani unutmasligimiz kerak. Bizning xalqimiz azal-azaldan bolajon xalq. Bizning ota-bobolarimiz ham agar ahamiyat bersangiz, ko'p farzandli bo'lishgan, oilani muqaddas bilishgan. Agar tarixiy kitoblarni o'qisangiz, tarixiy kinolarni ko'rsangiz-da, o'sha kinolarda ham ahamiyat bersangiz, farzandni tarbiyasiga ota-onalar bizning ota-bobolarimiz 5 yoshgacha podshodek qarashgan va ularni barcha hozirgi biz konstitutsiyaga kiritayotgan huquqlarimizni bizning oilalarda ota-onalar mas'uliyati yuqori bo'lib bu narsalar amalga oshgan. Hatto o'zimiz ham o'sish jarayonimizda boya aytganingizdek, bir kun agar erkaklik qilib o'qishga bormayman desam, otamiz buni yo'q, sen bir kun bormaganingda bilasanmi qancha bilim ola olmaysan degan. Bugungi kunda afsus, hozir aytib o'tganlaridek Malik Akbarni globalizatsiya bo'lgan sari biz hamma narsaga erkinlik imkoniyatimiz bor deymizda, kimdir bizni farzandimizga mas'uldek tuyulib qoladi. Xuddi mana yana shu narsani aytib o'tmoqchi edimki, bugungi kunda davlatimiz tomonidan shunchalik sharoit yaratilyaptiki, sog'liqni saqlash tizimida, misol uchun o'zim shu sohada ishlaganim uchun ochiq oydin ayta olaman. Homilador bo'lgunga qadar oila qurish jarayonida shu ota-onalarni salomatligini o'rgangan holda dunyoga kelishi mumkin bo'lgan bolalarda qandaydir kasallik bo'lishi bo'lmasligi, ya'ni nasldan naslga o'tuvchi kasallikni aniqlash imkoniyati yaratilmoqda. Xuddi shunday turmush qurgandan keyin homilador bo'lganda biz homiladorlarni tibbiy ko'riklarga jalb qilamiz, skrining tekshiruvlar o'tkazamiz va bu, ya'ni davlatimiz shu ishlarni tibbiyot xodimlari orqali amalga oshirishni tizimli ravishda shakllantirdi. Lekin bir tomoni borki, farzandlar dunyoga kelgandan keyin mana infeksion kasalliklardan muhofaza qilish uchun milliy kalendar emlashda 13 turdagi vaksinatsiyalar bo'lsa, biz ota-onalarni shuni bolalarga olib kelish kerak. 1 yoshgacha o'z vaqtida emlanish kerak deb
otkimaydi. Boyga aytganingizdek, farzandlarimizga e'tiborsizlik ertaga kasal bo'lib qolsa yoki kasal bo'lganda 3 kunlab isitmalab uyda yotishi mumkin. Vaqtida olib kelmaydigan ota-onalar ham bor. Bu o'sha bolasini sog'ligiga daxl qilishda, to'g'rimi? Salomatligini tiklashiga. E'tiborsizlik ham hozirgi kunda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan bolaga nisbatan zo'ravonlik yoki e'tiborsizlikni o'zi ham bu bolaga nisbatan qanday desam ekan, zo'ravonlik yoki ta'zih degan bir nomga qaratiladi. Shunday ko'rinishda talqin qilinadi. Ya'ni ota-onalarning farzandiga bo'lgan e'tiborsizligini o'zi ham bu bolani kelajakdagi salomatligiga bo'lgan ta'siri va uni kelajakda qandaydir organizmda o'zgarish kelib chiqishiga ham sabab bo'ladi. Bu narsani biz e'tiborga olib, ota-onalarimizni shunday iltimos qilardigamki, farzandlarni har bir paydo bo'lgan holatida shifokorlarga murojaat qilsa va bilasizmi, bolalarimizni umuman olib qaraganda juda ham dalillarga asoslangan ma'lumotlar ko'p. Farzandlarimizning huquqlari, erkinliklari, sog'lom bo'lishga bo'lgan huquqlari haqida to'xtaladigan bo'lsam, bizda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan o'tkazilgan yoki rivojlangan davlatlarda o'tkazilgan katta tadqiqotlar borki, biz o'sha bolalik davrida o'zimizni e'tiborsizligimiz bilan bolalarimizni o'sha o'smirlik yoki katta bo'lib hayotga qadam qo'yib, hayotda o'sha moslashish qobiliyatiga biz to'sqinlik qilayotganimizni o'zimiz bilmay qolamiz gohida. Chunki bugungi kunda shunday tasdiqlangan ma'lumot borki, bir oilada ham otaning, ham onaning, agar ota-onasi biror boshqa joyda bo'lsa, uni boquvchilari, buvisi bo'ladimi, dodasi bo'ladimi yoki boshqa bir qarindoshlarni mehri davrasida o'sgan bola kelajakda deydi, miya faoliyati yaxshi rivojlanib, u hayotda moslashish qobiliyati yaxshi rivojlanadi. U hayotga moslasha oladigan bola bo'ladi. Lekin agarda otasini, onasini e'tibori yoki boquvchisini qandaydir ta'ziqi, e'tiborsizligi yoki qattiq ovozlar bilan uni zo'rlashi yoki nimalarnidir talab qilib o'zini anonsida qilishda bolalarni miyasini ma'lum bir strukturasi rivojlanmasligi ham bugungi kunda tasdiqlangan. Hattoki katta bo'lgan davrda kimdadir qandaydir qiynalish holatlari yoki misol uchun zo'ravonlik holatlariga uchragan kattalarda ham so'rovnomalar o'tkazilganda ular bolalik davrida ta'ziq yoki ota-onaning e'tiborsizligida bo'lganligi psixologlar tomonidan ham aniqlanganligi ma'lumotlari mavjud. Ya'ni bugungi bizda ayni dam reklama e'lonlarining vaqti ekanligini ma'lum qilishyapti. So'ng gaplashamiz. Demak, biz yana efirdamiz. Shu joyda aytib o'tishni xohlardimki, mana yangilanayotgan konstitutsiyamiz 128 moddadan 155 taga ko'paydi. Shunaqa bir savollar bo'lyapti-da, mana shu yangilanayotgan va o'zgartirish qo'shimcha kiritilayotgan moddalar bo'yicha bizga shu batafsil javob bersangizdi. Biz bekorga mana studiyaga ekspertlarni chaqirmayapmiz. Bularning har birlari yangilanayotgan o'sha normalar bo'yicha o'ziga taalluqli joylarini gapirish uchun yig'ilishganda. Hozir men Doniyor aka bir mana shu 78-chi moddaning ikkinchi qismiga e'tiborni qaratmoqchi edim. Qarang, mana aytilyaptiki, bolaning huquqlari, erkinliklari, qonuniy manfaatlarini ta'minlash hamda himoya qilish uning jismoniy, aqliy, madaniy jihatdan to'laqonli rivojlanishi uchun eng yaxshi shart-sharoitlarni davlat yaratib berish burchidir. Bu narsani nima uchun davlat o'z zimmasiga olyapti? O'sha sharoit oldin ham bor edi-ku. Nimaga yana konstitutsiya bilan bu narsa aytilyapti yoki bu boshqa narsa nazarda tutilyaptimi? Savolingiz uchun rahmat. Kiritilayotgan mazkur muhim normaga agar sharh beradigan bo'lsak, birinchidan mazkur norma avval yo'q edi, lekin bola huquqlarini shu batafsil konstitutsiya darajasida mustahkamlayapti. Bu birinchidan. Ikkinchidan bu bolani rivojlanishi uchun eng yaxshi sharoit to'g'risida shu muhim norma kiritilmoqda. Bu bo'yicha yana alohida to'xtalaman. Nima uchun eng yaxshi sharoit? Nimaga yaxshi sharoit emas, nima uchun eng yaxshi sharoit? Va uchinchidan konstitutsiya to'g'ridan to'g'ri ishlaydigan bir hujjatga aylanmoqda. Buni ham shu yaxshilab inobatga olishimiz kerak. Endi shu eng nima uchun eng yaxshi sharoit? O'zi bu kiritish shartmidi degan ko'p savollar bor edi. Bu bilan davlatimiz, mana Malika opa ham aytdilar, katta mas'uliyat olyapti. Bu katta mas'uliyat albatta. Bu
prinsip o'zi xalqaro standartlarda o'zini aksini topgan. Bola huquqlari to'g'risida Birlashgan Millatlar Tashkilotining shu konvensiyasida eng muhim 4 ta konvensiyasidan biri hisoblanadi. Va bu oddiy til bilan aytganda birinchidan bolani shu manfaatlarini, eng yaxshi manfaatlarini tanlash uchun oldin manfaatlarini hisobga olish. İkincisinden en yaxshisini tanlab olish ve bunu ta'minlash. Oddiy til bilan aytganda shu. Endi biz shu xalqaro tajribani ham qaraganimizda, mana oxirgi yillarda 20 yil ichida o'zgargan konstitutsiyalarda mazkur prinsip o'z aksini topganini ko'rganmiz. Va bu nafaqat shu davlat bu tizimli ravishda bola huquqlarini ta'minlashga bag'ishlangan shu tizimni yaratishga eng yaxshi huquqiy zamin yaratish mumkin. Shuning uchun mana fuqarolarimizdan ham ko'p bu borada takliflar kelgan va xalqaro ekspertlar ham bu mazkur moddani yaxshi baholab kelmoqda. Agar bu norma kiritiladigan bo'lsa, menimcha butun bola huquqlarini ta'minlash siyosati yana yangi bosqichga ko'tariladi. Bizni hozir mana reklama e'lonlari davri reklama e'lonlari paytida bizning studiyamizga Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti professori Sayfiddin Jo'rayev kelib qo'shildilar. Domla, assalomu alaykum. Qo'shimchangiz borida adashmasam. Bu avvalambor ikki og'iz aytmoqchiman. Bu bolalar bilan davlatning e'tibor berishi o'sha eng yaxshi sharoiti bitta narsa bilan bog'liq. Birinchidan bolalar bizning strategik resurs hisoblanadi. Hamma joyda isbotlangan. Xorijiy mamlakatlarda ham, bizda ham qancha bolaga yaxshi ta'lim berilsa, qancha urf-odatlari singdirilsa, qanchalik tarixiy merosdan, madaniy merosdan hissadorlik olgan, vatanga nisbatan bir, oilasiga nisbatan vatanparvarlik hissi bilan shakllantirilsa, shunchalik shu avlod qabul qilganini keyingisiga yetkazadi. To'g'ri. Masalan, shu uchun ham juda muhim hisoblanadi. Shu uchun ham ota-onalar, ota-onalar bilan birgalikda davlat va jamoat tashkilotlari shunga mas'ul. Endi nima uchun masalan deylik, qanday eng yaxshi sharoitlarini deganga aytib, birinchisi hamma xohlaydi bolasi sog'lom bo'lishini, hamma xohlaydi bolasi yaxshi ta'lim olishini, iloji bo'lsa boshqalardan ham ko'ra ustunroq bo'lishini va xohlaydi. Hamma xohlaydi bolasi bir hammaga ibrat bo'ladigan bo'lsin deydi. Bularni qilish uchun birinchi navbatda keling mana o'sha sog'lom bo'lish uchun. Birinchi navbatda bolalarni o'sha sport ishlariga jalb qilish, musobaqalarga qatnashtirish. Hozir bizda ko'p ish qilinyapti, lekin o'sha musobaqalar shularga ishtirok etish endi mahalla darajasida, rayon darajasida, viloyat darajasida va respublika darajasida bo'lish kerak. Keyin mana hozir biz ko'ryapmiz, ko'p sohalarda bizning bolalarimiz dunyo bo'yicha qatnashyapti. Endi bitta narsada hamma xohlasa ham konkret bitta oila shu bolasiga deylik qaysi nimadandir yaxshi nimasi bor, talanti. Deylik, futboldan chempion bo'lishga. Lekin buni bir o'zi yarata olmaydi. Bu uchun infrastruktura kerak. Demak, sport zallari kerak. Ularni davolash uchun kerak bo'lgan butunlay o'sha sog'lig'ini saqlash tizimi kerak va ularni o'rgatadigan bularga tarbiyalaydigan shu yuqori darajaga olib chiqadigan treninglar kerak. Bu narsalar boshqacha aytadigan bo'lsak, moliyaviy xarajatlarni talab qiladi. To'g'ri. Moddiy resurslarni talab qiladi. Mana shularni sport zallar qurilishi. Endi mana shahar joylarida hozir bor, to'g'risini aytsam juda yaxshi rivojlangan bu narsa, lekin bir xil chekka-chekka qishloqlarga borsangiz hali bu yetarli emas. Undan tashqari yana bir tomonga e'tibor bering, mana bu yerda ayollarimiz qatnashyapti. Juda o'g'il bolalarni mana shularga qatnashish imkoniyati eng yaxshi sharoitda bo'lishi uchun. Imkoniyati ko'proq qizlarga nisbatan. Chunki borsangiz trener erkak kishi bo'lishi mumkin. Milliy nimani ham hisobga olish kerak. Bundan tashqari ko'p joylarda bo'lsangiz faqat o'g'il bolalarga mo'ljallangan bo'ladi. Endi davlat majburiyat olyapti, hammaga teng bo'lish kerak. Hamma yoshlarimiz shunga qatnashish kerak degan, yoki bu endi fan tilida yo siyosat tiliga aytganda bu deylik infrastrukturani davlat qila oladi. Davlat zarur, yetarli, kerakli bo'lgan resurslarni to'plab o'sha yerga yo'naltira oladi. Bundan tashqari jamiyatimizga mana o'sib kelayotgan hozir tadbirkorlarni ish bilolar mollarni, boshqa tashkilotlarni ham mablag'lari, ularni harakatini ham bir tush tomonga yo'naltira olish qobiliyatiga ega bo'ladi va shunga komission vakolat majburiyat bo'lyapti. Endi ikkinchi bir tomonni hisobga oling. Bizda bor har bir bolaga bir 7 mahalla ota deyishadi. Buning tagida shunday bir zo'r strategik deylik holat yotadi-da. Demak, bolalar birinchi navbatda
Bu sizni farzandingiz bo'lsa ham, aslida u jamiyatniki, davlatniki. Demak, shu nuqtai nazardan olganda bolani tarbiyasi uchun, sog'lom bo'lishi uchun ma'naviy o'sha yuksak vataniga nisbatan bir vatanparvarlik shakllanishi uchun mahalla birinchi navbatda. Yoshlar tashkilotlari ikki, jamoat tashkilotlari, xotin-qizlar tashkilotlari va bir qancha hozir bor. Hatto ki siyosiy partiyalar ham dasturini ko'rsangiz, farzandlar uchun, bolalar uchun biz ishlaymiz degan holatlari bor. Shu deylik jamoa shularni hammasini yo'naltirish kerak. Bu ishda ham masalan o'sha muhit yaxshi degan davlat shakllantiradi degani shunga kiradi. Mana shularni ham tashkilotlarni ham o'sha yuqoridagi qo'yilgan farzandlar uchun sharoitga yo'naltira oladi. Buni faqat davlat tashkilot qila oladi. Lekin albatta yuqoridagi aytgan jamoat tashkilotlari bilan birgalikda bir so'z bilan aytganda jamiyat bilan birga qila oladi-da. Mana endi shuni qaysi biri eng yaxshisi? Har bitta odam yuqorida aytganimizni yaxshi kiyinishni xohlaydi. Mayli hozir to'qchilik, tadbirkorlik rivojlanyapti. Yaxshi yashash, yaxshi joylarda dam olish, mashinalar bo'lishini xohlaydi. Lekin bularning ichida eng yaxshisi birinchi ta'lim olish. Davlatimiz hozir mana biz ko'ramiz, birinchi bu hali so'radingiz, qachon boshlanadi deb, boshlangan bizga bu ishlar. Mana ta'lim tizimida katta islohot ketyapti. Boshlang'ich ta'lim tizimida, ikkinchi ta'lim, oliy ta'lim tizimida bu alohida tema emas, lekin bolalar uchun bu juda katta muhim rol o'ynaydi boshlar. Mana shuni davlat Sayfiddin aka, men so'raganim, masalan, davlat juda katta majburiyatni olib, mana eng yaxshi sharoitlarni, mana o'sha infratuzilma qurilish deyapmiz, hamma sharoitni yaratib bersa-yu, lekin ota-onalarimiz nariga qonun osti hujjatdan xabari bo'lmagan ota-ona mana bu konstitutsiyaga kirgan yangi normadan ham xabari bo'larmikan? Endi ular mana shu majburiyatni bo'ynida borligini qanday qilib ularga tushuntiramiz? Malika Akbarovna. Sizga bu savolingizga berishdan oldim. Ikkita speaker fikrlarini ozgina to'ldirmoqchi edim. Chunki bu yerda hozir siz aytganingizdek davlat o'sha yoshlarimiz uchun ularni ta'limi, aqliy, madaniy rivojlanishi uchun to'laqonli rivojlanish uchun eng yaxshi shart-sharoit yaratish majburiyatini olyapti. Xos savolga javob berguncha men qisqa bular hozir mana ta'lim tarbiya haqida gapirdilar. Biz bolani chaqaloq bo'lgan paytdan tug'ilgan paytdan boshlab tarbiya berish kerak deymiz va so'nggi yillarda qilinayotgan eng yaxshi islohotlarning bittasi bu birinchi mana maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil etildi. Biz avvalgi 5 yillikda bunga juda muhtoj edik va buni natijasini ko'rayapmiz. Bugungi kunda O'zbekiston dunyo bo'yicha desam bu hech ham mubolag'a bo'lmaydi, bog'chaga qamrab olish bo'yicha yetakchilardan bittasi. Va yaqindagina biz bitta qonun qabul qildik, bu maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritdik. Bu mohiyati nimadan iborat? Bu aynan shu moddaga juda ham mos keladi. Oilaviy maktabgacha ta'lim muassasalari, demak, oddiy xalq tilida oilaviy bog'chalarga bugungi kungacha 25 ta bola olish mumkin edi. Biz uni 50 tagacha oshirdik. Va bu nima deydi? Quruq gaplar asosida emas, oldin tahlil qilindi. Tahlil qilinganda bugungi kunda 20676 ta oilaviy bog'chalar faoliyat yuritayapti va ular 554 mingdan ortiq bolani qamrab olgan. Chunki biz maktabgacha ta'lim, o'rta ta'lim, oliy ta'lim, mana hozir aytdilar, umr bo'yicha ta'lim ustida juda ko'p ishlar olib borilyapti va biz tahlil qilganimizda 5 mingdan ortiq oilaviy bog'chalarda yana qo'shimcha 25 ta o'rin yaratish imkoniyati bor. Ularda infrastruktura bor, xonalari bor, moddiy texnik baza, o'sha kravatlari, oddiy tilda bog'chapa deymiz, tarbiyalichilar, hamma imkoniyat mavjud va biz buni hisoblaganimizda, demak, o'rtacha o'sha 5 mingni 25 ga ko'paytirganimizda 75 ming bola. Demak, 75 ming bolaning huquqi himoya qilinyapti, chunki biz ko'ramiz, shaharlarda ham, chekka hududda ham bog'chaga navbatlar juda yuqori edi. Va bu 75 ming bola bog'chaga qamrab olinyapti. Bu degani, demak, 75 ming bolaning 75 ming onasiga ham qo'shimcha imkoniyat yaratilyapti. Bu yerda ham bolalar huquqi, ham xotin-qizlar huquqi himoya qilinyapti. Ular xohlasin, ta'limini davom ettirsin, xohlasin tadbirkorlik bo'yicha o'qisin, sertifikat olsin, kredit olsin. Demak, u o'sha oilasiga daromad keltirish va o'zini ustida ishlash uchun ham sharoit yaratilyapti. Va bunga men eng bitta yaxshi misolni keltirardim. O'tgan yili aynan noyabr oyida UNESCO'ning ikkinchi butun jahon konferensiyasi aynan maktabgacha ta'lim yo'nalishida biz O'zbekistonda bo'lib o'tdi. Men yaqindagina chet davlatga xizmat safari bilan borganimda ma'ruzani boshqa yo'nalishda qildim. Lekin menga Qirg'iziston, boshqa davlat vakillari kelib, biz sizni davlat rahbaringizni noyabr oyidagi ma'ruzasini eshitdik.
Sizlarda qamrov bugungi kunda 72% ekan. Sizlar uni davlat dasturi bilan 90% ga chiqarishni mo'ljallabsizlar. Va biz ham O'zbekistonning tajribasini o'rganamiz degan fikrlar menda juda ham nima deydi, g'urur hosil qildi va ular nota kirgizadigan bo'lishdi. Aynan maktabgacha ta'lim yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston tajribasini o'rganishdi. Va ikkinchi aytmoqchi bo'lganim, mana bu yerda o'sha davlatning yaxshi shart-sharoitlarini yaratishi burch qilib olyapti, lekin boya yuqorida spikerlar aytgandek, bu biz amaliy ishlarni ancha oldin davlat rahbari boshlaganlar. Aynan bolalarning huquqi bu aliment masalasi ham. Aliment masalasi bo'yicha davlat rahbari tashabbuslar bilan aliment jamg'armasi tashkil etildi. Birinchi yilga 50 milliard pul ajratildi. Bu jinoyat kodeksining 102 moddasi bilan 3 oydan ortiq aliment to'lamagan fuqarolarimizga, chunki u kelinchaklik yillab yurishgan farzandi uchun, aynan o'sha kichik yoshdagi farzandi uchun aliment ololmagan. Endi davlat to'lab beryapti aliment miqdorini, keyin o'zi majburiy ijro byurosi orqali javobgardan undirib olyapti. Va so'nggi yillarda qilingan yana bitta yaxshi imkoniyatlarning bittasi, 3 yoshgacha bo'lgan farzandi bo'lsa, qaysidir sabab bilan ular turmush o'rtog'idan ajralgan bo'lsa, farzandi uchun alimentdan tashqari onani ta'minoti uchun ham alohida to'lov undirib berilyapti. Bu ham bo'lsa, aynan shu bolalarning huquqlarini himoya qilish yo'lidagi islohotlarning bittasi deb o'ylayman. Keyingi to'xtab o'tadigan yana bitta jihatim oilaviy bolalar uyi. Davlat rahbari bizga juda ko'p tushuntirdilar, o'zlarining tashabbuslari bilan oilaviy bolalar uyi tashkil etildi. O'zingiz mana yuqorida aytib o'tdingiz, bolalar oilada yashasa, ota-ona bilan birga nima deydi, munosabatga kirishsa, hattoki prezidentimiz shu gapni aytuvdilar, hech esimdan chiqmaydi. Shanba otliq kunlari ota-ona bolani qo'ldan ushlab, bozorga birga olib borib, qanday ro'zg'or qilinadi, bularni hammasini bola oilada oladi deb. Va bugungi kunda mana ko'p sonli bolalar uylari yopilyapti, oilaviy bolalar uylari tashkil etilyapti. Biz o'zimiz buni nazoratil ham olib boryapmiz va shu yerda ham davlatning majburiyati juda katta bo'yniga olgan. Bolani ta'minoti, kiyim-kechagi, oziq-ovqati, hattoki o'sha yotadigan kravatlargacha ham mablag'i davlat tomonidan berilyapti. Endi hozir sizning savolingizga javob beradigan bo'lsam, davlat shuncha ishlarni qilyapti. Haqiqatda ham ko'pchilik bu narsalardan xabardor emas. Endi bizni asosiy vazifamiz, mana shu konstitutsiya komissiya a'zolari, faollarimiz, olimlar har birimiz o'zimizning yo'nalishimizda referendumgacha ham, va referendumdan keyin ham hozir mana aytib o'tdilar Sevara Bodullovna, o'zi ota-onani bo'ynidagi majburiyatni davlatga tashab qo'yishgan edi. Bu biz buni konstitutsiyada nima deydi, fundamental norma qilib kiritishimiz qandaydir holatda ozgina nima deydi, mentalitetga to'g'ri kelmadi ham deyishimiz mumkin, lekin biz majbur bo'lyapmiz, majbur bo'lyapmiz va boyga aytganimdek, shu bosh qomusimizni tashviqot targ'ibotini kuchaytirsak, balkim qayerdadir shu mas'uliyatsiz ota-onalarga javobgarlikni ham kuchaytirish vaqti keldimi keyin, hattoki shu fikrga ham boryapmiz, chunki hududlarda o'rganishlarda ko'ryapmiz o'zini zururiyatiga bo'lgan e'tiborsizlikni. Tushunarli. Rahmat Malik Akbarovna. Hozir sayfadan aka bizda yana reklama e'lonlari, shundan so'ng sizga yuzlanamiz. Biz yana efirdamiz. Siz O'zbekiston telekanalini tomosha qilyapsiz. Sayfiddin aka, men masalan xalq orasida biz ham juda ko'pchilik bilan muloqotga kirishamiz. Shunday bir o'zim uchun bir fikrlar menda ham paydo bo'ladi. Aytaylik, konstitutsiyada yozilgan normani bilish uchun avvalambor kattadir, kichikdir, konstitutsiya nimaligini ham bilish kerakda. Konstitutsiya nima? Konstitutsiya orqali bizning qaysi huquqlarimiz, majburiyatimiz, mas'uliyatimiz belgilab berilgan. Toki shu narsani tushunmas ekanmiz, tagiga yetmas ekanmiz, demak, bu hujjat yana narigi hujjatlar qatoridan o'rin olishini xohlamaymiz masalan. Ehtimol shu nuqtai nazardan konstitutsiyani o'qitishni hali o'sha esini tanigan vaqtdan boshlash kerakdirda. Masalan, sen bolaga, sen mana bunday huquqqa egasan, sen mana bunday majburiyatga egasan debdi, to'g'rimi? To'g'ri. Agar haqiqatdan o'rinli savol, mana ko'pchilik kuzatib turibdi, men qanday qilaman degan savol bo'lyapti. Bu yerda davlat ham, ota-onalar ham, oila ham o'ziga xos o'zaro majburiyat bo'lyapti-da, yuklanyapti, qilishi kerak. Lekin ba'zan shunday holat bo'ladi, buni tashkil qiluvchilarni o'zi ham bilmaydi. Timbolovlar shu uchun to'g'ri fikr yoshligidan boshlab, xuddi alfabetni o'rgatgandek, konstitutsiyani bilish kerak. Qandayligini, davlat senga nima yaratib beradi, ota-onang senga nima yaratib beradi, mahallang, qishlog'ing jamoa nima yaratib beradi, bilish kerak. Buni
o'qitishni majburiy qilib kirish kerak. Bu konseptual asos bo'lganligi uchun mana huquqshunoslarda buni tasdiqlash kerak. Bu bundan keyin hozir shu paytgacha shu yo'nalishda ancha qonunlar, mana aytganlardek qarorlar qabul qilingan, shularni amalga oshishini ta'minlashga ham xizmat qiladi. Va uni ta'minlamayotganlarga o'ziga xos majburiyatdaligi uchun mas'uldorlikni chora ko'rishdiga ham olib keladi. Ikkinchidan va yangi holatdan kelib chiqib, yangi yana shunaqa holatlar qandaydir qarorlar qabul qilish kerakdir. Qandaydir yirik-yirik loyihalarni ishlab chiqish kerak va uni amalga oshirishni majburiy ravishda kerak bo'lsa, chunki bolalar ular dedik-da kerak bo'ladi. Endi ikkinchidan mana shu uchun yana bir narsaga e'tibor beraylik-da bu yerda. Bu demak, birinchi konsepsiyani o'rganish. Ikkinchidan ayniqsa hozir mana shu ota-onalar va ularga tenglashtirilganlar ham bolaning oldinlari bunday narsa bor edi-da, men bolamni boqdim, farzandimni o'qitdim, kiyintirdim, bo'ldi deyapti. Hozir konstitutsiyaga shunday kiritilyaptiki, bu o'zi yetarli emas. Shuning bilan birgalikda ta'limi, tarbiyasi, sog'lomlik bo'lishi, jismonan baquvvat bo'lishi uchun ham ota-onalar ham javob beradi, mas'uliyati yuklanyapti. Demak, haliga aytganlaridek, agar shu bajarilmaydigan bo'lsa, tegishli huquqiy yoki tashkiliy, ma'naviy, tarbiyaviy choralar ko'rilishi bu tabiiy hol bo'ladi bu. Endi bitta savolga yana men qo'shimcha qilmoqchiman. Nima uchun bu kerak haliga nimaga? Mana e'tibor bering. Hozir davr shiddatli o'zgarib boryapti. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi xalqaro jamiyatga kirib bo'ldik. Endi mana bu yerda o'zimizga xos o'yin qoidalari bor. Shu o'yin qoidalaridan bittasi bolalar, farzandlarga tashqaridan bo'layotgan har xil oqimlar, har xil g'oyaviy nimalar, ma'naviy qanday ta'sir qilyapti? Mana ko'ring, hammaning bolasi bor. Maktabdan kelgandan keyin yoki bog'chadan kelgandan keyin hozir bog'cha bolalari ham shu iPad hammasidan foydalanadi. Ular nima bilan ko'ryapti? Nimani ko'ryapti? Kim bilan yozishma qilyapti? Qayerga qarab ketyapti? Bularni birinchidan davlat albatta o'ziga huquqiy tashkiliy jihatdan majburiyatni olyapti o'ziga. Lekin shuning bilan bir vaqt o'zida biz bilishimiz kerak, baribir bolani birinchi asosiy farzandga yoshlarga ta'sir qiladigan ota-ona. Ota-ona, to'ppa-to'g'ri. Shu ota-onalar ham demak bundan keyin shunga mas'ulligini oshiriladi, javobgarlikka qarab qaytadi. Endi ikkinchi masala. Yoshi sal kattaroq bolalar. Hozir bizda endi masalan maktablar deylik 1, 12 ga tugagandan keyin kechki payt ota-onasini ko'rguncha nima ish bilan shug'ullanadi? Nima qanaqa kitob o'qiyapti ular? Qanaqa masalan deylik kino ko'ryapti? Kim bilan muloqotda bo'lyapti? Bu narsalar masalan siz aytganingizdek ma'lum darajada majbur bo'lyapmiz deymizmi? Aslida bu majburlik emas. Keling mana Yevropa mamlakatlari yo Amerikani olib ko'raylik. Shu har bir bolaga, yangi bolaga qo'liga nima taqilgan bo'ladi? Hali nima deydi? Sensor moslama. Sensor taqilgan. Bola qayerga boryapti? Nima qilyapti? Kim bilan uchrashyapti? Buni ko'rsatib turadi, xabardor qilib turadi. Ikkinchidan deylik, bo'sh vaqti bo'lib qolgan paytda, bo'sh vaqti bo'lgan paytda qanaqa bu kitob o'qiyaptim yo o'sha internetdan boshqa bir haliga noxush narsalarni ko'ryaptim. Shuni ham xabardor qilib turadi. Va o'z navbatida shunday tizimi bor. Ma'lum bir nuqtaga o'tgandan keyin boshqa ota-onalar ham qarab turadi-ku buni. Norozi bo'lib bossangiz yoki munosabat bildirsangiz, avtomatik o'sha davlat tashkilotiga borib tushadi. Buni ta'sir qilishi bo'ladi. Men demoqchimanki, bizda endi qarang. Hozir mana gender tengligi deymiz, bu yaxshi, ota-onalar ham ishlayapti hozir. Otasi kechqurun ishlaydi, ba'zan ota-ona ham ikkalasi ham kechqurun ishlaydi. Bola hali aytganlaridek kimni qo'liga qolganini bilmaysiz. Shuning uchun o'sha haligi bularga mana shu tizimni yordam beradigan, qo'llaydigan va kerak bo'lsa har tomonlama imkoniyatlar yaratib beradigan tizim yaratilishi kerak endi. Chunki bizda hamma ishonardi, mana men onamga qoldirib keldim, qo'shnimga qoldirib keldim bolamni. Yoki deylik qaynonamga qoldirdim, shunaqa holatlar bor-ku. Bu hozir yetarli emas. Sizni uni qaynonangizdan ko'ra bolangiz 10 barobar biladi ko'p narsa. To'g'ri. Mana shu uchun endi o'zi deylik bolaga yoshlikdan mana shu jamiyat, jamoat ishlariga qo'shilishni tashkil qildirish kerak. Turli xil mana to'garaklarga majburan olib borish kerak. Chunki bu yerda davlat olyapti o'ziga. Davlat oldi degan narsa ba'zi bir funksiyalarni xohlaysizmi, xohlamaysizmi majbur bajarasiz. To'g'ri. Lekin buni majburiyligi tabiiy texnologik bo'lmasligi uchun ota-onalar ham qo'shilsa ikkalasining uyg'unligida o'ziga xos muhit yaratiladi. Rahmat. Sevara opa, yana bir masala borki, biz mana hozir bolaning huquqlari haqida gapiryapmiz-da. Bolani huquqlarini 100% ta'minlash uchun avvalambor sog'lom avlodni dunyoga keltirish kerak-da. Mana shu sog'lom avlodni dunyoga keltirishda ham ba'zida o'sha ko'ryapmiz, qandaydir bir to'siqlar bor deymizmi, a?
Bilasiz mi? Umuman olib qaraganda bizni davlatimiz sog'lom va barkamol avlodni, onalik va bolalikni muhofaza qilish borasida bilasiz mustaqillikka erishgan davrimizdan ustuvor yo'nalish sifatida qarab kelingan. Bosqichma-bosqich hamma ishlar amalga oshiriladi. Bilasizmi, shu ish jarayonida shunday har xil holatlar kuzatiladi. To'g'ri, aslida olib qarasangiz, boy aytgandek, bolajon xalqimiz va farzandimiz mundoq ahamiyat bersangiz, onalar gohidaki shunday onalar borki, arzimagan holatda ham voy bolam kechasi iqilib qoldi yoki voy bolamda bunaqa bo'yapti deb vahmaga tushadigan onalar ham bor, otalar ham paypaslab yuguradi. Buni tushunamiz. Lekin shunday holatlar ham borki, boy aytganimdek, misol uchun mana davlatimiz tomonidan ota-onaga imkoniyat va sharoit yaratilmoqda dey, homiladorlik davrida 3 marta skrining tekshiruvlar o'tkazish belgilanmoqda. Hattoki hozirgi ko'pgina davlatlarda bo'lmagan genetik skrining amaliyotlari, turli xil nasli kasalliklar avloddan avlodga o'tib, mabodo juda ham qandaydir genlarni bir-biriga mos kelib qolishidan tug'ma nuqson va u tug'ma nuqson bilan tug'ilgandan keyin u bolalarni yashash faoliyatida umuman hatto uni sog'lomlar qatoriga moslashtirish ham mukammal yoki qilish imkoniyati bo'lmagan holatlar ham bolani hali onani homiladorlik davrida aniqlash imkoniyatimiz keng rivojlangan. Bu davrlarda biz ota-onalar bilan ishlashga harakat qilamiz. Afsus, ba'zi bir holatlarda boya aytganingizdek, bolani huquqi va u sog'lom dunyoga kelishni istaydi har bir farzand ham qanday bo'lishdan qat'iy nazar dunyoga kelib misoldan qandaydir o'zgarmaydigan holat bilan tug'ilib qolsa, u bilan gaplashsangiz armoni bo'ladi. Ota-ona bu yerda mas'uliyatni his qilish kerak. Birinchi bora o'sha bolani homilador bo'lgunga qadar, oila qurgunga qadar, umuman o'smirlik davridan boshlab bular sog'lom bo'lishga harakat qilish kerak. Har bir fuqaro, siz qizmisiz, o'g'ilmisiz, o'smirmisiz, siz o'sha davrdan boshlab o'zingizni sog'lomlashtirib borishingiz kerak va sizni organizmingizda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan turli nuqsondan himoya qilib ertangi bo'lajak tug'iladigan farzand uchun zamin yaratishimiz kerak. Undan so'ng esa bosqichma-bosqich tibbiyot xodimlari bilan olsak, sog'lom bola dunyoga kelishi tabiiy va muqarrar. Buning uchun yana davlatimiz tomonidan keng ishlar amalga oshirilmoqda. Lekin qandaydir ma'lum bir cheklanish bo'lsa, yo sog'lom bola tug'ilganda ma'lum bir cheklanishlar bo'lsa, bugun hozir zamonaviy texnologik operatsiyalar nafaqat respublika darajasida, viloyatda ham bor. Lekin yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, biz ning davlatimiz ijtimoiy davlatlar qatorida o'sha qiynalgan yoki даже hatto hamma imtiyozga ega bo'lgan bolalarimizni sog'lomlashtirish uchun, ya'ni kasal bo'lmasligi uchun, sog'lomligini uzaytirish uchun turli xil vitaminlar, mikroelementlar va polivitaminlarni ta'minotini yo'lga qo'ygan. Bu bilasizmi nima degan? Bizda boy aytganimizdek, ishda bo'lgan paytimizda farzandimiz nafaqat nima bilan shug'ullanadi, nima ovqat yeganini ham bilmay qolamiz. Ayniqsa bugungi zamonda albatta o'sha organizmda qandaydir vitamin yoki mikroelement yetishmovchiligi kuzatilish holatlarini oldini olish maqsadida davlatimiz tomonidan bepul hamma bolalarga beriladi. 6 oydan 23 oygacha tarkibida 15 ta tur vitamin mikroelement bo'lgan mikronutrientlar bepul tarqatiladi. Shu bilan birga vitamin A beriladi, yod beriladi. Nimaga? Bizda buqoqqa nisbatan hududimizda shu bolalar o'smirlarni orasida yoki aholimiz orasida buqoq kasalligi paydo bo'lish ehtimoli yuqori. Hatto homiladorlik davrida o'smir qizlarimizga va bolalarimizga 2 yoshdan 15 yoshgacha yod preparatlari beriladi. Buni gohida shunday holatlar bo'ldiki, buni nimaga bermoqda? Bu dorini nimaga meni farzandim ichadi degan savollar bizni gohida o'ylantirib qoladi. Xuddi hozir siz aytganingizdek, konstitutsiyani tarkibidagi normani va huquqini bilarmikan deb. Axir davlatimiz farzandingiz sog'lom bo'lish uchun hissa qo'shmoqda-ku. Nimaga biz shu xusus bolamizning huquqidan foydalanmaymiz? Shu yerda bu domlamizning gaplariga qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. Ota-onamizga yana har bir ota-ona bo'lmoqchi bo'lganga, yoki ota-ona bo'lganlarga shuni aytardimki, bolalarimiz kichik bo'lganda ular nima yaxshi, nima yomonni tushunishi qiyin. Bu yerda ota-onaga bo'lgan mas'uliyat va majburiyat katta. Ular biladi nima yeyish kerak, ular biladi farzandi uchun nima kerak, qanday ta'lim olish kerak va qancha mehri bola kichkinaligida ota-ona sharoitida davlatimizdan berilayotgan imkoniyatdan foydalanib yaratsa, farzand kelajakda ma'lum bir komil inson bo'ladi.
14-15 yaşdan keyin o'smirlar davriga kirganda, yoshlarga kirganda albatta biz ular bilan do'st bo'lib qolamiz. Biz ularni yo'naltira olamiz, maslahat bera olamiz. Mana sen shuncha o'qiding, ilmga ega bo'lding, sog'lomsan, endi mana bu yo'nalishda bor va jamiyatga, davlatimizga o'zingni hissangni qo'sh deb yo'naltira olamiz. Men o'ylashimcha, hozirgi kunda shu konstitutsiya, yangi tahrirdagi konstitutsiya loyihasiga kiritilgan moddada bu moddalarni otalikni ham, onalikni ham mas'uliyatini yuqori darajaga ko'tarilishi bu farzandlarimizni hatto ki ertaga hayotda sizdan keyin farzandingiz o'zini oilasini eplab keta olishi uchun yo'l yuruq va yo'lboshchi bo'lishingiz mas'uliyatini his qilish uchun ham yo'naltiradi deb o'ylayman. Marhamat, qo'shimchangiz bor. Mana 78-moddaga kiritilayotgan o'zgartirishlardan shu muhim jihati yana ikkita muhim jihatini aytmoqchi edim. Birinchidan bu davlat idoralarini şu mansabdor shaxslarni, davlat idoralarini hammasini mas'uliyatini oshirishga xizmat qiladi bu. Ikkinchidan jamiyatimizda bola huquqlarini hurmat qilish madaniyatini yuksaltirishga olib keladi. Mana hozir Sevara opa aytganlaridek şu ota-onalarni mas'uliyati deyapmiz. Ota-onalar, umuman jamiyatimiz qanchalik shu bola huquqlarini to'g'ri tushunadi? O'zi bola necha yoshdan necha yoshgachaligini o'zi bolaning qanday huquqlari bor? Buni ham bilish kerak. Bu norma aynan shu muammolarni hal qilishga, targ'ibot ishlarini kuchaytirishga va tizimli ishlarni ko'paytirishga shu yo'naltirilgan bir muhim norma deb aytsak bo'ladi. Endi mana umumiy bir savol bermoqchimanda. Aytaylik, konstitutsiyaviy endi shu paytgacha ham konstitutsiyamiz o'sha 65-modda bor dedik-ku. Bu endi yana ham kengayapti. Konstitutsiyaviy majburiyatini bajarmagan ota-onaga nisbatan ham qandaydir bir chora ko'riladimi Malika Akbarovna? Chunki ha deb shu belgilab beraversak, buni nazoratini ham qilish kerak-da baribir. Hozir aytib o'tishdi muhtaram spikerlar, biz o'sha tashviqotlar qisqa onda vaqtimiz tugayapti. Hozirgi kunda ham mas'uliyatsiz ota-onalarga javobgarlik bor. Men o'ylayman, konstitutsiya qabul qilgandan keyin hozir yetildi bir qancha kodekslarga, qonunlarga o'zgartirish kiritiladi va u yerda ham biz majburiyatlarni kuchaytirish bo'yicha normalarni qabul qilamiz deb o'ylayman. Yana bir marta eslatib o'tishni xohlardim. Xalqimiz muhokamasiga qo'yilgach mana shu loyiha bevosita xalqimiz tomonidan 220 mingdan ortiq takliflar kelib tushdi. Bu takliflarda aynan bolalar huquqi bobi ham demak shu darajada ko'p bo'lganki, konstitutsiyaga mana shu norma kirishiga sabab bo'lyapti. Demak, jamiyatimizda o'zi jamiyat kimdan tarkib topadi? Avval bola bo'ladi, keyin kattaga aylanadi, keyin u jamiyatning fuqarosiga aylanadi. Shunday ekan, har bitta ota-ona, endi ota-onadan oldin har bitta fuqaroni o'zi ham nazarimda bugun konstitutsiya bilan belgilab berilgan huquqini, burchini, majburiyatini, mas'uliyatini anglasagina va mana yangilanayotgan konstitutsiya nima ekan o'zi, qani bir ko'raychi, ichida nimalar kiribdi, nima yozilgan ekan, mening haq-huquqimni himoya qiladigan, menga xizmat qiladigan qanday normalar bor ekan deb qiziqsagina bu konstitutsiya va uning ustida ishlagan fuqarolar, jamiyat, butun bir nima deymiz, davlat o'z oldiga qo'ygan maqsadga erishgan bo'ladi. Siz O'zbekiston telekanalida konstitutsiyaviy islohotlar targ'ibotiga bag'ishlangan navbatdagi ko'rsatuvni tomosha qildingiz. Barchangizga rahmat. Xayr-salomat bo'ling.